Assalomu alaykum barchaga, hurmatli obunachilar, hurmatli kanalim kuzatuvchilari. Toshkent Platina mol bozoriga tashrif buyurganmiz, aziz do'stlar. Hafta kuniga yakshanba, 12 aprel sanasi bilan Toshkent Platina mol bozoriga tashrif buyurganman. Egalari ruxsat berganlarini bir boshdan ko'chat buqalar bor ekan. Boshlayman. Qanaqa bo'ladi, narx-navo qanday bo'ladi? Qiziqqanlar ekranga yaqinroq o'tirib olamiz, layklar bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz. Mana Toshkentdan narx, mana oldin Qashqadaryoga chiqardim, Xudo xohlasa Toshkent shahriga. Chirchiqda bu bozor. Lokatsiyasini Xudo xohlasa linkni videoni pastiga qoldirib qo'yamiz. Kimga qiziq bo'lsa, layk, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Aziz do'stlar, sizlar Ulxon Chorvachi kanalidasizlar. Mana bu joyda boqma, mana bunaqa Greenford, Oqbosh, har xildan bor ekan. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mazangiz zo'rmisiz? Xo'p, bizni obunachilarga bularni bir ma'lumotini berib o'tamiz. Narx-navosi qanday? 28 milliondan 33 milliongacha so'raymiz. Siz obunachilaringiz bo'lsa, 27 milliondan 32 milliongacha kami bor. Kami bor, a? Bitta telefon nomeri ham aytib o'tib ketamiz. 97 764 66 66. Mana shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Mana shunaqa boqma, ko'chat buqalar kimga kerak bo'lsa, 12 ta viloyat bo'ylab доставка lari bor. Fermada yana bor. Fermada yana bor. Ferma manzili qayer? Yangi Toshbiy postidan 3 kilometr o'tgandan keyin. Yangi tosh post. Telegramdan yozsa, akasi beradi. Endi bizda obunachilar ko'proq Qashqadaryodan. Qashqadaryoliklar kelsa ham kelishtirib qo'yib Qashqadaryoga juda ko'p mol sotganmiz. Sotganmisiz? Qashqadaryoliklar, layklar bosamiz. Mana har xildan terib qo'ydik. 28 milliondan bir joyda 33 milliondan ekan mana shular. Bu qizillar qanaqa порода si? Mana shu 33, bu 33. 33 million so'rayotganda bular. Biri Greenford, gibrid Greenford. Mana toza Greenford bor. Toza Greenford. Российский semmental bor. Российский semmental bor. Mana bu Mickey Mouse, ha? Mana Mickey Mouse. Ha, bu Bu Mickey. Semmental, Российский semmental. Российский semmental. Narxlari 28 milliondan 33 milliongacha deyapsiz. So'roqmiz, siz So'rab obunachilaringizga 27 milliondan 32 milliongacha, 1 milliondan kamini aytamiz. 1 milliondan kam bor, ha? Yana kami bor. Yana kam bor. Kimga qiziq bo'lsa, laykni bosib obuna ham bo'lamizda, akamizga aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ldan kelgancha ma'lumotini oldik. Biz videoni davom ettiramiz. Aka, aziz do'stlar, keyingi buqalarimiz hammasi semental ekan, 22 ta mana shunaqa bor ekan. Mana ko'rishlaring mumkin. Boqma, kimga kerak bo'lsa, olasizlar. Xo'p, bozor juda shovqin, ovozim past eshitilayotgan bo'lishi mumkin. Mikrofon yo'q. Xudo xohlasa, inshaalloh yaqinda mikrofon olsak, egalari bilan обзор qilamiz. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'zi chiqasizmi, ekranga chiqmaysiz? Nima deysiz? Ya mayli, gapiravering. Bularni narxi nechi puldan nechi pulgacha? И necha oylik или necha yosh? O, aka, qancha? Lazbek, Lazbek. Laz aka, hormang, yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Video olmanda YouTube'ga. Yaxshimisiz? Azizlar, informatsiya bersak agar qiziq bo'lsa, Qashqadaryodan kelib olyapman-da YouTube'ga. Bular narxi qanaqa, necha yosh? Semental deyishdi, adashmasam nechta bor? Ekranga chiqaverasiz. Greenford Ha, Dog'istondan kelgan. Qozog'iston? Dog'istondan. Dog'istondan. Dog'istondan kelgan. Bir oy bo'ldi kelganiga. Bir oy bo'ldi, mana shular kelgan. 8dan 26dan 25 kami bor deyotganlar bor. Gap savdoda o'tiramiz. Оптом iga bo'lsa ham kelishtirib olamiz. Qashqadaryo, Surxondaryo, endi bizni obunachilar ko'proq shuni. Доставка ham qilib beraveramizmi, kelishsa? Beramiz. Telefon nomerlaringizni aytib o'tsangiz, videoda qoladi. 93 lik ayting. 107 107 31 32. 31 32. Kimga qiziq bo'lsa, mana shunaqa boqma, ko'chat buqachalar 12 ta viloyat bo'ylab доставка bor. Kelisha olasizlar o'zlaring. Xudo xohlasa, hammamizga bu video manfaatli bo'lsin. Layklar bosamiz, akamiz u yoqqa ketdi, bozorini bersin. Aka, rahmat sizga. Ha, YouTube'ga chiqaraman. Deb yozasiz. Xudo xohlasa chiqadi. Biz davom etamiz. Aziz do'stlar, keyingi buqalarni ko'rsatib o'tamiz. Nima deysiz? O'zimizni nazar bering. Jaydarmi bu? Gibrid. Gibrid, ha? Gibrid. Орловский. Орловский порода ekan bular. Kimga mana shunaqa boqma ko'chat buqalar kerak bo'lsa, ko'rsatib o'tamiz mana. Bular narxi qanaqa? Narxi 33 million so'mdan kami bor. Bozor nechi pul qilyapti bular? Bozor nechi pul so'rab turibdi? Ha. Qiziqqanlarga telefon nomer beramizmi, ayting. 75 30. Kodi bilan. 97lik 703 705 30 03. Kimga qiziq bo'lsa, mana shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu buqalarimiz Boqma ko'chada. Bular kimdan ekan, bilmadinglar? Nechi puldan ketdi bu? Taroziga mana bular, aziz do'stlar, 70 mingdan mana bular sotilgan joyidan. Olgan ham, sotgan ham baraka topsin. Biz videoni davom ettiramiz. Rahmat, aka. Hurmatli do'stlar, keyingi buqalar ko'rsatamiz. Hozir savdo bo'lyapti bu joyda, egasini ruxsatini ko'rsatamiz. Hurmatli obunachilar, 36 milliondan hozir savdolashib turibdi. Egasi ekran ortida, hozir ruxsatini olib ko'rsatamiz. 39 ta. Bir joyda 39 ta bor ekan. Nomi nima bular? Limuzin. Limuzin. Nechi puldan nechi pulgacha? Aka, Nomi ko'p qoladi kelguncha. Nechi puldan nechi pulgacha bu? 38dan 40gacha so'rayapmiz. Siz bozor nechi pul qilyapti? 36 qilishyapti, mana hozir berdim. 36 dan bermadingiz, a? Nechtasini bermadingiz? 5ta bir joy. 5 ta bir joyga 36 dan berilmadi, 38 dan 40 million so'mgacha so'rab. Bular limuzin ekan. Kimga qiziq bo'lsa, hozir aka telefon qoldiramizmi? 94lik. 94lik 823 33 83. Manzil? Bolta. Chirchiq, Bolta. Yuqori Chirchiq, Bolta ekan. Kimga qiziq bo'lsa, mana shu nomerga aloqaga chiqasizlar, gaplashib olaverasiz. Rahmat, aka, bozoringiz bersin. Bular limuzin ekan. Mana obunachilar, mana shular limuzin laqabli. Limuzin laqabli buqachalar ekan. 38 milliondan 40 million. Aytilishi, akamiz shunaqa aytib turibdi. Bozor 36 million. 94lik. Hurmatli do'stlar, keyingi buqalar ko'rsatib o'tib ketamiz. Boqma ko'chat buqalar. Nomi qanaqa bular? Nomi. Nomi. Avlikol Greenfordlar. Narxi qanaqa ekan? 31 million. Ha, 31 milliondan kam bor ekan. 31 milliondan kam bor ekan. Kimga qiziq bo'lsa, hozir Avlikol buqalarimiz telefon nomi. Aka, telefoningizni aytib o'tasizmi? Qiziqqanlar. Telefon raqami 94 6 604 15 05. Kimga qiziq bo'lsa, mana shu Avlikol buqalarimiz aloqaga chiqaverasiz. Keyingi buqalarimiz, aziz do'stlar, Mickey Mouse Greenford buqalari ekan. Ko'rsatib o'tib ketamiz. Aka, narx-navlari qanaqa bo'ladi? 28dan 36 milliongacha. 28 dan 36 milliongacha. Bo'ylar balandligi qancha bor taxminan? 1.20 bor? 1.15. Bo'ylar balandligi 1.20, 1.15 bor. Kimga qiziq bo'lsa, 3 ta, 6 ta, 8 ta bor ekan. Nechi pul? Ha. 8, 9, 10 ta ekan olmish. Bular nechi puldan nechi pulga sotasiz? 28 milliondan 36 milliongacha. 28 milliondan 36, eng kichkinalari 28. Bozor nechi pul so'rab turibdi? Bu ikkalovini 64 million beramiz. Qildi, bermabsiz. 28. Bu ikkalovini 64 qilib bermabdi. Xo'p, qiziqqanlarga telefon nomer qoldiramizmi, aka? Ayting. Telefon. 97lik 97lik 764 764 46 4 6 94lik 94lik 682 682 72 20. 72 22. Manzil? Toshkent viloyati Artipida ferma. Toshkent viloyati Yartepa. Toshkent viloyati Artipida. Artipida. Ha, bo'ldi. Kimga qiziq bo'lsa, xullas, aloqaga chiqaverasizlar. Kelasizlar, ko'rasizlar, Qashqadaryoliklar. Toshkentga keldik sizlar uchun mana. Bemalol layklar bosib ko'rishlaring mumkin. Toshkent Planeta mol bozori mana ko'rishlaring mumkin. Bozor avjida. Qatta bor aka? Hurmatli obunachilar, keyingi boqma ko'chat buqalarimiz. Bular simmentalmi? Greenford. Greenford ekan. Xo'p, narxi qanaqa? Necha yosh? 6 oy, 7 oylik, 26 milliondan kam bor. Nechta bor bitta? 4ta, 10ta. 10 ta. Firmalarda bor, davomi bor. Bitta 10 ta ekan, 26 million aytilishi, bozor nechi pul so'rab turibdi? Sheriklarimga qilgan bo'lsa kerak, man endi keldim. Ha, akamiz endi kelibdi. Kimga qiziq bo'lsa, telefon nomerlarini qoldiramiz, ayting. 99lik 99lik 823 823 66 61. 66 61. Ha? Olamiz. Olim aka, akamizga aloqaga chiqaverasizlar, manzil Kelasiz. Toshkent, Kelis. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Qashqadaryo, Surxondaryo, Vodiy, Voha firmalari bor ekan, davom bor ekan, nomerga aloqaga chiqaverasizlar. 10 ta bor ekan mana bu joyda. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bozoringlar bersin, charchamanglar. Xo'p. Keyingi buqalar ko'rsatamiz. Mana. Bu yerda har xil kimdan ekan, hormanglar bu. Akalar, bular nechi puldan ekan? Nechi pul so'rab turibdi? Egalari naryoqda ekan. So'rashni iloji bo'lmayapti. So'rashni iloji bo'lganda so'radi. Mana bu tomonda ot bozor. Ot bozorda ham hayot qaynagan. Yaxshi. Otlarni alohida qilib bitta video qilamiz. Aziz do'stlar, layklar bosasizlar, kanalga obuna bo'lasizlar. Alohida chiqaverasizlar. Xo'p. Mana bu tomonda ham bor. 36 aka, siz aka. Aka, assalomu alaykum. YouTube'da olsam bo'laveradimi? Zo'rmisiz? YouTube'da olsam bo'ladi. Hozir qilib turibman lekin. Hodisangiz olaman. Olaveray. Xo'p. Aziz do'stlar, keyingi boqma ko'chat buqalarimiz Simmental, Greyford shunaqami? Yana qanaqasi bor parodasi? Mickey Mouse deganlaridan bor ekan. Narxlari qanaqa, nechta bor? 26dan 24 gacha, 20 dona. 20 dona qolibdi. 26 dan 24 million so'mgacha. Bozor necha pul qoldi? So'raganda Bozor bir joyda 23,5 dan beriladi. Bir joyga 23,5 dan yo'q. Mana shu buqalarimiz bir joyga 23,5 ga yo'q ekan. Aka, bular davom bormi yana? Davom bor. Vam uzilmaydi aka. Telefon nomer qoldiramiz aka. 99lik. 99 lik kod bilan 478 478 5908. 5908. Kimga qiziq bo'lsa, mana shu telefon nomerlariga aloqaga chiqaverasiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana buqalarni boya ko'rsatib o'tdim. Oldidan ko'rsatiladiganlar uchun mana chiroyli terilib bo'lsa, aloqaga chiqaverasiz. Biz faoliyatimizni davom ettiramiz. Ot bozorga o'tamiz. Ot bozorda ham hayot qaynab turibdi. Lekin ot bozorida narx navolar qanaqa tushaman, bilmadim mana. Ko'rib turganlaringdek, ot bozori.